Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Mana Qo'qondagi Saxiy do'konimizda 7 otishli o'rim apparatimiz sotildi. Ko'rishlari mumkin. Hozir klientlarimiz kelib, tekshirib ishlatib ko'rilyapti. Oldiga ham, orqaga ham yuradi bu. Bog'larda chini tozalashga bemalol maza qilib ishlatsalar ham bo'laveradi. Mayda o'tlarga ham zo'r gapiradi bu narsa. Mana ko'rishlari mumkin, motorlari 170 benzinli variantda. O'zi harakat oladi. Buni itarib yurishlari shart emas. Tortq orqali zavod bo'ladi. Mana ko'rishlari mumkin. Пониженный, повышенный скорость lari bo'ladi mana. Oldinga, orqaga yurg'izadiganlari shu. Ixchamgina qilib ishlangan. Kimga shunaqa apparatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsalaring, kelishtirib, оптом narxlarda qilib beramiz.